Ha, Mubina kim telefon qo'yibdi? Bilmayman, begona nomerli telefon qilib ezib yubordi. Xolismi shu telefon qo'yotganlarning kimligini ismigacha bilib olsa bo'ladi. Rostdan, qanaqa qilib? Bu juda ham oson. Hozir hammaga o'rgatib qo'yamiz. Undan oldin nima qilish kerak? Bu videoga like bosib, obuna bo'lib qo'yishdan. Videoga hali ham like bosmabsiz, tez like bosib menga obuna bo'lib qo'ying. Bu narsa sizga aniq foydali bo'ladi. Istalgan begona odamni ismini bilib olsangiz bo'ladi nomeriga qarab. Hozir sizga shuni o'rgatib qo'yaman. Qani unda videoni boshladik. Sizlarga birinchi navbatda mana shu maxsus ilova kerak bo'ladi. Sizlarga qilayotgan begona odamni bu yoqqa nomerini kiritasizlar. Kiritganingizdan so'ng ko'rishingiz mumkin pastda poisk joyi chiqadi. Shu joyga bossanglar, o'sha odamni mana sizlarga ismini chiqazib beradi. Bemalol sizlar ham hoziroq kirib tekshirib ko'rsanglar bo'ladi. Bu ilovada hattoki sizni ismingiz ham kiritilgan. Ishonmasangiz hoziroq kirib tekshirib nomeringizni yozib ko'ring. Bu ilovani yuklab olishingiz uchun birinchi navbatda Telegramga kirasizlar. Xuddi shunaqa ilova Xuzbot deb yozasizlar. Ham tegidek fakelarga kirmanglar. Birinchi chiqqan originalga kirasizlar. Boshlash tugmasini bosasizlar o'rtoqlar. Kontakt top joyi bor. Xuddi shu joyga bosib bemalol yuklab olasizlar. Men bu yoqqa qanaqa ishlatish, qo'llanma videolarni ham to'liq tashab qo'yganman. Hoziroq kiringlar. Hamda shu videoni kommentariyasiga yozib ketinglar. Kimni oxirgi 4 ta nomeri chiroyli? Tez yozamiz kommentga. Endi sizlarni bunaqa muammo qiynamaydi. Istalgan begona odamni o'rtoqlar ismini bilib olsanglar bo'ladi. Hoziroq sinab ko'rish uchun o'rtoqlar shunchaki kirasizlar. Hattoki do'stlaringlarni yoki biron bir yaqin tanishinglarni nomerini yozsanglar ham, u odamni ham ismini chiqarib beradi. Hoziroq o'tib sinab ko'ringlar, profilimga o'tsanglar, bundan-da qiziqarli eng zo'r videolar bor.